assalomu alaykum aziz o'quvchilar bugungi darsimiz elemis asosida masofaviy ta'lim olish google classroom platformasi haqida bo'lib o'tadi aynan biz o'tgan darslarimiz davomida elemis haqida uh, o'rganib chiqdik elemis uh, platformalarining turlari uh, uh, ularning o'ziga xos xususiyatlari bilan tanishdik bugun bevosita aynan elemis uh, platformalari asos orasida mashhur bo'lgan google platformasida bilan tanishib chiqamiz va undan qanday foydalanishni ham ko'rib o'tamiz google platformasi bevosita e, bulutga asoslangan lms platformalar qatoriga kirardi e, google va ta'lim e, bizga bila, biz, bila, biz bilamizki axborot texnologiyalari sohasida yetakchi kompaniya nomlaridan biri google ta'limga oid vositalarni taklif etish imkoniyatini qo'ldan boy bermagan holda google for education tashabbusi asosida google classromni ishga tushirdi ushbu bulutli elemis hech qanday sozlovlarni talab etmaydi va googledan akkauntga ega foydalanuvchi platformadan bemalol foydalanishi mumkin aziz o'quvchilar google classroom haqiqatdan ham judayam ajoyib ta'lim olish uchun mashhur platformalardan biri hisoblanadi va buning e'tiborli tomoni shundaki google platformasi mutlaqo tekin ya'ni hamma bu platformadan bemalol foydalanishlari mumkin bo'lar ekan google classroomdan foydalanish platforma o'quvchilarga o'qituvchilar tomonidan kiritilgan o'quv materiallarini o'qishi topshiriqlarni bajarishi savollarga javob berishi nazorat testlarini topshirishlari mumkin bo'ladi aynan bu platformada mana pastda ko'rib turibmiz google platformasining google Classroom demak loyihasining demak umumiy logotipi mana shu ko'rinishda undan tashqari google platformasidan to'g'ridan to'g'ri foydalanishimiz uchun biz avvalambor gmaildan ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'lar ekan gmaildan ro'yxatdan o'tishni biz o'tgan darslarimizda ko'rib o'tgandik demak shu asosda to'g'ridan to'g'ri platformadan foydalanib ketishimiz mumkin bo'ladi google classroom kursiga a'zo bo'lish qanday amalga oshiriladi birinchi o'rinda google akkaunt orqali tizimga kiriladi google akkauntimiz yuqorida aytib o'tdik bu Gmail e, pochtamiz bo'lishi mumkin aynan o'sha asosida demak google accaunt orqali tizimga kiramiz yoki bo'lmasa google qidiruv joyiga classroom.google.com so'zlar google nuqta kiritgan holatda ham aynan google Classroom platformasiga kirishimiz mumkin bo'lar ekan 3-chi qadamimizda kursga bog'lanish uchun plus belgisi orqali taklif qilish tanlanadi va muloqotlar oynasida kursning kodi kiritiladi. Uh, kursning kodi kod ok ok kod uh, ok uh, uh, bu maxfiy kod hisoblanadi o'qituvchi tomonidan o'quvchilarga beriladi aynan o'sha kod orqali siz google klassrumga kirib o'qituvchingiz tomonidan uh, joylashtirilgan turli xil materiallardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi o'zingizning uh, bilimingizni oshirish imkoniyatiga ega bo'lasiz shu ko'rinishda endi mana pastda ko'rib turibmiz bu bevosita google klassromning umumiy saytining ko'rinishi bu yerda joylashtirilgan informatik va axborot texnologiyalari fani uchun ma'lumotlar joylashtirilgan bu yerda hamma dasturlarda bo'lgani kabi menyular mavjud menyularimiz to'rtta menyu mana lenta zadaniya va yana ikkita menyumiz mavjud demak bu menyular asosida google classromga go joylashtirilgan ma'lumotlar bilan tanishishimiz mumkin bo'ladi yoki bo'lmasa kurs haqida to'liq axborotga ega bo'lamiz va topshiriqlar ham aynan mana shu menyular asosida biriktirilar ekan mana bu yerda ko'k rangda ko'rib turganimiz bu yuqorida aytib o'tdik e, aynan kursga kirishimiz uchun kursning kodini terishimiz kerak bo'lardi aynan o'sha kod mana kursni pastki qismda joylashtirib qo'yilgan bo'ladi bu kodni bir marta saqlab qo'yishimiz yetarli keyingi safar yana google classromga kirayotganligimizda aynan mana shu kodni terishimiz orqali to'g'ridan to'g'ri kirib ketaverar ekanmiz platformaga va shu asosda o'zimizning bilimlarimizni oshirib boramiz google classrumning asosiy kurs oynasi uh, yuqorida aytib o'tdim google klassromda ham menyular mavjud uh, birinchi menyuimiz lenta uh, bo'limi da ijtimoiy tarmoqlar singari xabarlar o'quv kursiga kiritilgan materiallar ketma ketligi bilan tanish mumkin ya'ni biz lenta bo'limiga biz facebookka kirganmiz yoki telegramga kirganmiz oxirgi joylashtirilgan xabar eng pastda turari aynan o'sha xabarlar de demak yangi xabarlar aynan lenta bo'limida joylashtirib boriladi siz biror bir kursga kirsangiz lenta bo'limi orqali o'qituvchingiz tomonidan kiritilgan oxirgi ma'lumotlar bilan tanishib olasiz keyingisi bo'limi da kurs o'qituvchilar va kursda ta'lim olayotganlar haqida ma'lumot olish mumkin bo'ladi ya'ni bu bo'limda siz va sizning o'qituvchingiz do'stlaringiz sinfdoshlaringiz haqida aynan mana shu bo'limda to'laqqonli ma'lumotlar berib boriladi keyingi bo'limimiz задания bo'limi orqali kurs materiallari bilan tanishish mumkin kurs materiallarida nimalar bo'lishi mumkin albatta bular video darslar bo'lishi mumkin taqdimotlar bo'lishi mumkin test topshiriqlari yoki turli xil viktorina savol javoblar ham bo'lishi mumkin aynan mana shu bizni kursimizga oid materiallarni bevosita задания bo'limi menyusi orqali demak tanishib olishimiz mumkin bo'lar ekan demak mana pastki oynamizda ko'rib turibmiz bu yerda mana birinchi menyumiz yoki bo'limimiz deb aytib o'tishimiz mumkin lenta bo'limi keyingi bo'limimiz задания bo'limi va oxirgi bo'limimiz bu bo палзават bo'limlari hisoblanadi aynan mana shu bo'limlarni bir marta bosish orqali yuqorida aytib o'tgan ma'lumotlarni ko'rishimiz yoki kursdan to'laqonqli foydalanishimiz mumkin bo'lar ekan google klassrom kursiga a'zo bo'lish mana bu quyidagi ketma ketlik asosida amalga oshiriladi mana ko'rib turibmiz to'rttalik nuqta orqali menyularni chiqaramiz va google Classroom logotipini tanlashimiz kerak va gogle klassrumga to'g'ridan to'g'ri o'tib ketishimiz mumkin bo'ladi va kursga kirish uchun plyus tugmachasini bosamiz bu yerda kodni kirgizish talab etiladi ya'ni o'sha kurs kodini bu yerga kodni kirgizamiz va demak kirish tugmachasini a'zo bo'lish tugmachasini bir marta bosamiz va platforma bizni kursga bog'lab beradi va biz kursga a'zo bo'lar ekanmiz mana ko'rib turibmiz lenta bo'limi orqali oxirgi joylashtirilgan kursimizga oid ma'lumotlar berib boriladi va e, zadaniya bo'limi orqali esa kursimizga joylashtirilgan mavzular tartibli ketma ketlik asosida joylashtiriladi har bir mavzuga joylashtirilgan materiallar testlar savollar video ma'lumotlar bilan aynan zadaniya bo'limi orqali tanishib chiqamiz mana ko'rib turibmiz tema ya'ni barcha mavzular bu tomonda alohida ro'yxatda berilgan u yerda birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi darslar berib o'tilgan va unda oxirgi bo'limimizda esa albatta o'quvchilar va o'qituvchilar haqida to'laqqonli ma'lumot berib boriladi aziz o'quvchilar Zadaniya bülön, ıı, olamız, iken, etadı, olgen, ıı, olgendik, endi zadaniya bo'limi bilan tanishib olamiz demak bo'limda qanday ma'lumotlar joylangan ekan yuqoridagi tartibli ketma ketligimiz davom etadi yuqorida birdan uchgacha bo'lgan menyular haqida tanishib olgandik bo'limlar haqida tanishgandik endi buni demak uzviy davomini ko'rib o'tamiz to'rtta raqam bilan biriktirilgan bo'limimiz bu все tema bo'limi mana ko'rib turibmiz bu yerda demak mavzular ketma ketlikda tartibda joylashtiriladi masalan birinchi dars ikkinchi dars uchinchi dars demak ketma ketlikda va tartibda joylashtirilar ekan 5 raqam bilan biriktirilgan demak bo'limda bevosita mavzu bo'yicha kiritilgan nazariy materiallar amaliy topshiriqlar savollar va nazariy testlar bilan tanishish ular tarkibidagi fayllarni ko'rish mumkin bo'lar ekan olti raqam bilan biriktirilgan bo'limda bevosita o'quvchilar berilgan topshiriqlarni bajarishlari mumkin bo'ladi va shu orqali demak o'zlarining bilimlarini sinashlari mumkin bo'lar ekan albatta bizga berilgan topshiriqlar testlar platformada ko'rinadigan yorqin ranglarda ifodalanar ekan mana oltinchi demak bo'limimiz bevosita mana bu yerda amaliy topshiriqlar ya'ni amaliy topshiriqlar agar bizni kursimizda berilgan bo'lsa bu topshiriqlar faol rangda bo'ladi yoki ko'k rangda deb aytsak ham bo'ladi demak mana shu jarayonga bevosita ma'lumot kiritilgan hisoblanar ekan demak google classroom ning umumiy ko'rinishini bir ko'rib o'tamiz mana yuqorida ham tanishib o'tgandik demak google classroom platformasida agar biz a'zo bo'lgan kursda ma'lumotlar materiallar joylashtirilgan bo'lsa kursga oid aynan mana shu ko'rinishda demak ifodalanar ekan demak birinchisi mavzu berilgan yoki keyingi mavzu ham berilgan bo'lishi mumkin asosiy lentada va bu jarayonni o'zida har bir mavzu uchun qo'shimcha materiallar ham biriktirilgan bu materiallar aynan biz bilmoqchi bo'lgan materiallar biz o'rganmoqchi bo'lgan ma'lumotlar asosida foydalanish uchun qo'yilgan demak o'zimiz xohlasak nazariy ma'lumotlarni xohlasak amaliy ma'lumotlarni tanishib chiqishimiz mumkin bo'lar ekan va uh, amaliy topshiriqlarni tanlaganimizda mana shu ko'rinishda demak amaliy topshiriqlar beriladi bu yerda demak o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni tanlashimiz va uh, undan foydalanishimiz mumkin bo'ladi demak aziz o'quvchilar yuqorida aytib o'tgandek uh, google for education ya'ni uh, google uh, ta'lim uchun loyihasi asosida google classroomdan tashqari google korporatsiyasi yana bir qancha dasturlarni yaratgan bu dasturlarimiz mana ko'rib turibmiz google apps deb ataladi bu dasturlardan telefon orqali ham kompyuter orqali ham foydalanishimiz mumkin bularni mana aytib o'tamiz birinchi emlem sariq rangda berib o'tilgan bu google slides ya'ni google orqali biz a, google slides yordamida taqdimotlar yaratishimiz mumkin bu taqdimotlar onlayn internetda yarata olamiz va internetni o'ziga saqlab qo'ya olishimiz mumkin bu bizga nima beradi bu bizga har qanday joyda o'sha taqdimotimizdan foydalanish imkoniyatini beradi ko'chada ham bo'lishi mumkin uyda ham bo'lishi mumkin maktabda ham agar bizga kerak bo'ladigan bo'lsa taqdimotimiz to'g'ridan to'g'ri doğru, google slaydesdan taqdimotni yuklab olishimiz va undan foydalanishimiz mumkin bo'ladi undan tashqari google docs google docs ham xuddi google slaydga o'xshab onlayn ishlashga yordam beruvchi platforma dastur hisoblanadi google docs matnlar bilan ishlaydi ya'ni biz ms word dasturini bilardik aynan o'sha dasturning muqobili hisoblanadi google docs va matnlar bilan ishlashga juda judayam qulay dastur keyingisi google drive google drive bu biz google slaydesda google doxkda ishlagan ma'lumotlarimizni o'zida saqlash uchun bizga joy beruvchi dastur hisoblanadi ya'ni xotira internetdagi bizga ajratilgan xotira google drive deb hisoblanar ekan keyingisi google shit google shit biz bilamiz inglizcha shit so'zi o'zbekchasiga jadval degan ma'noni bildiradi bu bevosita emis exel dasturiga muqobil bo'lgan google platformasi tomonidan ta'lim uchun yaratilgan dasturlardan appslardan biri hisoblanar ekan keyingisi kalendar buni hammamiz bilamiz bu demak yordamchi предложения va notes va oxirgisi barchamizga mashhur bo'lgan gmail hisoblanadi gmail orqali bevosita o'qituvchingiz bilan sinfdoshlaringiz bilan ma'lumotlar almashishingiz ularga turli xil ta'limga oid ma'lumotlarni jo'natishingiz va qabul qilib olish imkoniyatiga ega bo'lar ekansiz demak bularning barchasi google korporatsiyasi tomonidan yaratilgan ta'limga qo'shimcha yordam beruvchi ta'limni yanada rivojlantiruvchi siz kabi o'quvchilarning bilimlaringizni oshirishga yordam berishga qaratilgan demak dasturlar hisoblanar ekan agar imkoniyatimiz bo'lsa aynan bu dasturlardan foydalanishni ham internet orqali o'rganib chiqsak maqsadga muvofiq bo'ladi mana bu tomonda ko'rsatib o'tganimiz bu bevosita aynan google appsning umumiy xususiyatini ifodalayapmiz ya'ni google tomonidan yaratilgan barcha dasturlar bulutga joylashtiriladi ya'ni internetda ular joylashadi biz uni offliyn dastur sifatida foydalana olmaymiz bular barchasi onlayn dasturlar hisoblanadi biz google classromni ham aytib o'tdik darsimizni yuqori qismida google classroom ham bulutli lms turiga kirardi demak bularning barchasi internet orqali ishlashga ya'ni bulutga asoslangan dasturlar hisoblanar ekan aziz o'quvchilar bugungi darsimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa mustaqil bajarish uchun beriladigan topshiriqlar bilan tanishib olamiz demak birinchi topshirig'imiz savollarga javob yozing savollar yetmish to'rtinchi sahifada joylashgan kitobingizning aynan bu savollar yuqorida tanishib chiqqan ma'lumotlarimiz bilan bevosita bog'liq va savollar unaqa demak murakkab emas imkoniyat bo'lsa aynan bu savollarga daftaringizga javoblarni chiroyli qilib yozib qo'yishingiz talab etiladi keyingi topshirig'imiz internet orqali google classroomda kurs yaratish imkoniyatlari bilan tanishib chiqing biz yuqorida ko'rib o'tdik google classroomga qanday kirish google classroomda ga a'zo bo'lish va google classroomda, classroom'da joylashtirilgan materiallar bilan tanishishni ko'rib o'tdik A, endi bu topshirig'imiz aynan mana shunga asoslangan ya'ni sizni o'qituvchingiz yaratgan biror bir google classroomdagi kursga a'zo bo'lasiz va o'sha kursda joylashtirilgan materiallar bilan tanishib olasiz agar xohlasangiz o'zingiz ham mustaqil kurs yaratishingiz mumkin siz yaratgan kurs o'zingizdan kichkina ukalaringizga mo'ljallangan bo'lishi mumkin misol uchun beshinchi sinf o'quvchilari uchun sodda matematik amallarni ko'rsatuvchi oddiy kurslarni yaratib ko'rishingiz mumkin va bu orqali sizni demak internet bilan ishlash ko'nikmangiz yanada oshadi yoki bo'lmasa ta'limni boshqarish tizimlari hisoblangan google classroom bilan yanada yaxshiroq tanishib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz aziz o'quvchilar bugungi mavzumiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling